Bu ozon Ayasofya'dan taralmoqda. Nasroniylarning muqaddas daryolaridan bo'lgan hozirda islom olamining mulk hisoblangan Ayasofya masjidi. Qadrli kuzatuvchi, bu joy islom tarixidagi, nafaqat islom tarixi, balki insoniyat tarixidagi eng muqaddas joylardan bo'lgan Ayasofya yoki Avliyo Sofiya nomidagi masjid. Bu To'pqapi saroyi, Usmoniylarning boshqaruv markazi bo'lgan To'pqapi saroyi. Avliyo Sofiya. Batafsil ichkarida gaplashamiz. Ayasofya Nasroniy olamining eng qadimiy ibodatxonasi hisoblanadi. Bundan ko'ra qadimiyroq ibodatxonasi yo'q. Bu joyga taxminan milodiy 323 yoki 24 yilda asos solingan Buyuk Konstantin tarafidan, ya'ni payg'ambar alayhissalomdan taxminan 3-4 asr avval degani bu. Hozir ichkariga kirib. Bu esa cherkov, Ayasofyaning ichkaridan ko'rinishi. Judayam haybatli, judayam baland qurilgan. Ayasofya avvaliga ko'proq qismi yog'ochdan iborat bo'lgan, tarixda bu joyga bir necha bor o't ketganligi va cherkov butunlay kuyib ketganligi holatlari kuzatiladi. Mana shundan keyin milodiy 530 yilda tevasida bu joy mana shu ko'rinishda ta'mirlanadi. Islomiy fathdan keyin Sinan Pasha Ayasofyani yana ham takomillashtiradi, ya'ni musulmonlarga moslashtiradi. Bilasizlar, bu joy Muhammad Fatih tarafidan sotib olingan. Mana shu joyda tarixda bir qisqacha aytib bersam, Muhammad Fatih Konstantinopolni fath qilgandan keyin oti bilan Ayasofya cherkovi oldiga keldi va bu yerdan bir nechta katta rohiblarni chaqirdi. O'z tarafdan ham bir nechta katta olimlarni chaqirdi va hammani guvohligida rohiblardan cherkovni sotishni iltimos qildi. Subhanalloh. Bo'lmasam shahar fath bo'ldi. Shahar va uning ichidagi hamma narsa musulmonlarga mulk bo'ldi. Shundoq tortilsa ham biroq bir narsa deya olmasdi. Lekin Muhammad Fatih bu joyni Nasroniy olamining eng muqaddas joyligi, butun insoniyat tarixidagi eng qadimiy joylardan ekanligini yaxshi bilardi. Rohiblar rozi bo'ldi sotishga. Ikki tomon guvoh bo'ldi, sotilganligi to'g'risida hujjat rasmiylashtirildi, imzolar chekildi. Pulchi, pulni kim to'laydi? Baytulmoldan beradi. Yo'q, bu joy shundoq ham musulmonlarning mulki, baytulmoldan pul berilmaydi. Shunda Muhammad Fatih o'z cho'ntagidan pulni to'ladi. O'zi sotib oldi o'zi. Va dedi, bu joy masjidga aylantirilsin. Va subhanalloh. Va musulmonlar uchun vaqf qilib qoldirilsin. Bu musulmonlarning mulki. Kim bu joyni deydi Muhammad Fatih? Kim bu joyni keyinchalik musulmonlardan tortilsa va masjiddan boshqa narsa uchun foydalansa, qiyomatgacha Allohning, maloikalarning, musulmonlarning va butun insoniyatning la'nati bo'lsin dedi. Va shu kungacha masjid bo'lib xizmat qildi. To 1930 yilda tevasi Alloh xolam Otaturk tarafidan muzeyga aylantirildi. Mana yaqinda Erdo'g'on yana buni masjid qilib ochdi. Hammalar ko'rdinglar, Erdo'g'on masjid qilib ochayotganda butun nasroniy olam oyoqqa turib ketdi. Shunda Erdo'g'on nima qildi? Biz boshida aytgan hujjatni nasroniy olamning peshanasiga yopishtirib qo'ydi. Bu yerda musulmonlar sotib olgan. Nasroniylarning hech qanaqa haqqi qolmagan bu yerda. Bu joy to'liq musulmonlarniki. Musulmonlar bu yerda tortib olmagan, boshqa qilmagan, naqd pulga sotib olgan. Bu joy musulmonlarniki. Subhanalloh. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Ayasofya masjidga aylantirilgandan keyin bu joyda ilk marotaba namoz o'qish kerak bo'ldi. Shunda Muhammad Fatih rahmatullohi alayh bu namozga bizga bomdod namozini biror marta jamoatdan qoldirmagan odam imomlik qilib bersin dedi. 200 ming qo'shin bor, hamma jim. Olimlar turibdi, hammasi jim. Shunda Muhammad Fatih, meni Alloh bilan o'rtamda bir sirim bor. Hozir zarurat bo'lmaganda buni aytmasdim dedi. Men balog'atga yetganimdan beri bomdodni jamoatdan tark qilmaganman bir marta ham dedi va birinchi namozda o'zi imomlik qildi. Muhammad Fatih.